70 dollardan shunaqa shohona zina qildirgan bo'lamiz. Ya'ni to'rt etajli binoyimizga chiroyli qilib qilib berilgan bu dombas xonadon juda ham chiroyli holatda qilingan ekan. Shunaqa xonadon hammaga shunaqa zinalar nasib qilsin, bittadan layk bosinglar. Xo'p, bu ko'rib turganlaring yong'oqdan 7 yil oldin qilib berishgan, yangidek turibdi. 7 yil oldin ustamiz shunaqa sifatli qilib qilib bergan ekanlar, yong'oqdan bo'lgan. Ho'p, yong'oqdan bo'ladigan bo'lsa 100 dollardan, ho'p, 200 dollargacha ustalarimiz chiroyli qilib xizmatlar qilib berishadi. Ho'p, undan tashqari MDFdan bo'ladigan bo'lsa 70 dollardan boshlanadi. Endi qanaqa hisoblaymiz deganlarga, shu har bitta zinasi 70 dollardan, yong'oqdan bo'lsa har bitta zinasi 100 dollardan boshlanib yuqoriga qarab ketaveradi. Shunga ham e'tibor berasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ustakalarimiz qilib berishadi. Birinchi o'rinda sifat. Qaranglar, моющий juda ham arta arta ishlataverasizlar, behijolat, цвет lari ham juda ham yarashgan. Eng asosiysi, bu binoyimizni to'rt etajli bo'ladigan bo'lsa, aylanasiga chiroyli qilib qilib berilgan pastda nomerlar bor. Ravshan oldimsalar, shunaqa sifatli zinalar sizlarga qilib beriladi.